Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bu yerda yana bir shifo topgan bemorimiz aynan bizning ko'rsatuvlarimizni ko'rib, ixlos bilan mahsulotlarimizni ichib shifo topgan bemorlarimizdan birlarining xonadonidamiz. Azizlar, bizni ko'pdan buyon kuzatib borayotganlar bilishadiki, demak, o'z eriga sadoqat bilan qaragan matonatli ayol, ayoliga sadoqat bilan qaragan sabrli er ko'rsatuvlarini ko'rdingiz. Hattoki yolg'iz ayol ham mana shu dardlardan o'ziga bir ixlos bilan mahsulotlarimizni ichib shifo topib ketdi. Endigi bugungi qahramonimiz albatta kim bo'ladi desangiz, jajji Aslbek bo'ladilar. Sababi bu yigitcha o'z otasiga xuddi otalarcha parvarish bilan, mehr bilan qarayapti. Shuning uchun men ilk savolni Aslbekka bermoqchiman. Assalomu alaykum Aslbek. Nechiga kirgansiz? 13-ga. 13-ga. Siz boshqa o'rtoqlaringiz bilan solishtirganda o'zingizda bir ulg'ayganlik kayfiyatini sezasizmi? Ulardan ko'ra kattaroq bir o'lchamda fikrlayman deb o'ylaysizmi? Ha. Nima sabab bunga? Dadamga qaraganim sabab. Ha. Dadangizga mehr bilan qaraysizmi? Ha. Aka, siz ismingiz kim edi? Iqboljon. Iqboljon aka. Ha. Aka, siz qanday qilib bizni mahsulotlarimizga ixlos qildingiz shu haqda? Men televizor ko'rib o'tirgandim. Shu doktor Ali cho'ylari, malzamlari, yog'larini ko'rib dardi bor inson har nimaga harakat qilar-ku. Shunda ko'rib qiziqdim o'zim. O'ziga ibodat qilish uchun yaratgan bandalariga Alloh taolo qo'shimcha bir-biriga o'xshamagan imtihonlarni da tayyorlab qo'ygan. Ammo hech biri odam toqatidan tashqari emas. Alijon akaning boshiga tushgan sinov ham uning toqatini toblab, bardoshini mustahkamladi. Dastlab asab kasalligi bilan og'rigan ayoli Odinaxon opa asta-sekin harakatdan ham to'xtay boshladi. Bu esa Ermatovlar xonadonida erning ham ayolning ham vazifalari endi bir kishining gardanida ekanini anglatardi. Borib, op, shu davosini ko'rik degan maqsadda bordik. Op keldik, Xudoga shukr. Mana ichib yaxshi, sog'liqlar ancha, yurak joyida. Oshqozonlar hamma narsa ayaq qo'llarga ham mana Xudoga shukr quvvat berib, ancha harakat qilish ham yaxshi. Xudoga shukr, ancha yengillik bor. Voqea nima bo'lgandi, onaxon? Akam qachondan buyon bir to'shakka mixlanib qoldilar. Shu mana shu voy oyda. Ruxsat tutar. Ichida yomg'ir yog'di. Ana shu yerda. Yaşa televizyonda nimadas şu bir elin masını kurup eğer şu ne bu ki bu artık Allah'a geçkür minem olamam yakışık oluyor bunu içtik menzemlerini sürttük hele ki Reyhan nimeleri rosa kuşluyken anarşı babalarının ayaklarını yakışıladı. Mana bu balasi tinmay surtib qarabdi, yaptı, yaxshi, Xudoga shukr.
sebep şu doktor Ali oldu, biz şu bolandı rüzgarışıydı. Rahmet, hemen tellen saat bulsun, işlerin bundan hem yakışı bulsun. Topgenlerin fakat yakışılık küllerge, bana şuna kadar keserleri tüzeltişge, rümaklı uğrayınlar. Rahmet ama. Siz uzayız, ne keser bile ağrıyansınız? Ben ne ayağım ağrıyordu. Kim borganımda şu doktor etişti ki, yo sizde nima tuz bor, jigarda qandaydir nima bor. İşte o'sha dorilar nimalar yozib berishdi. Darini 3 mahal bo'lsa 3 mahal, 1 mahal bo'lsa ichib, xudoga shukr mana 1 oyda nasa o'zgarishimni bildim. Men oyog'imda og'rig'ini aytdim kecha borganimizda aytishdi. Mana archa yog'ini surting onaxon deyshtdi. Archa yog'ini surtdim. 2 kun surtdim masalan. Bunaqa o'tirolmas edim. Oyog'im sanchib og'riyar edi. Allohga shukr, oyog'im ham yaxshi, o'zim ham yaxshi. Rosa xursandman. Mana bizni ko'rib turgan mana shunaqa nimalar hammalari borsin. Mahallamda hozir juda ko'pchilik beka chiqmoqchi edi. Men o'sha yerga boringlar, doktorlar ko'rib, sizlarga nima tavsiya qilsa, o'shani nima qilinglar dedim. Farzandlardan nechta sizda? 5ta. 5ta. 4 o'g'il, 1 qiz. Aha. Aka, siz shu paytgacha kasal bo'lganmisiz, yiqilguningizcha? Yiqilganimcha kasal bo'lganman, lekin juda buna yotib qolib, hali yurganman, qolgan joyim yo'q edi-da. Yoshingiz nechida? Yoshim 43da. Zabardast bir turishingizdan ibodatdagi yaxshi harakat qilib yurgandim. Shu yiqilib tushganimdan keyin 2 oy qimilib yotganimdan keyin arqalar, hamma yoq og'riq, butun tanalar. Masalan, ishtaha bo'lmaydi, ishtahalar bo'lmasa mana doktor Alidan keyin ochadi, yuraklar siqilib, hali hali men o'ylab fikr anaqlasgim yo'yiz. Endi nima bo'ladi? Bag'i nima bo'ladi hayot? Degan maqsaddan anaqladim. Yo'q, yaxshi, xudoga shukr. Hozir yengillik bor. Hozir mana siz baxtli inson ekansiz-da, ham ona sizga mehr ko'rsatyapti, ham bola. 13 yoshli bola bu o'z-o'zidan mehr ko'rsatib qilyaptimi? Instinkt tufayli yoki sizlar majburlayapsizlarmi masalan? Yo'q, buni o'zi xohladi. Mana biz buni majburlamaymiz-ku, hech kim farzandini hech qachon majburlamaydi-ku. Biroq xudoga shukr, hech qachon men anaqman. Mana xohlagan vaqtda qarab, anaqa qilib, xudoga shukr. Bunaqa farzandlar kam. Ta'tilga chiqishingiz bilan demak sizda mana shu daryiz qor holga uchrabdilar. Siz qarashga majbur bo'ldingiz. Bir joylarga, tog' toshlarga, oromgohlarga borish niyati bo'ldimi sizda? Yo'q. Dadamga qarash bo'ldi. Mehringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Dadajon, sizga sovg'am bor. Xo'p. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarim yopay. Yoningizga yugiray, chotay. Keling bir bor bag'rimga. Dadajon, ko'zingizni oching. Alloh, men narsaga muhtoj qilmagin, Allohim. Qalbimga shifo ber, Alloh. O'zingdan Ben Allah'ım. Kadringizni bilmeyenim var. Aytganingiz kılmeyenim var. Keçirimler sorayım ben tekrar. Dada sizni yaxşı köremem. Can dadama mihriban dadam. Sözlerde sihri bar dadam. Kentten yine hakisar adam. Dada siz yaxshi ko'raman jon dadam mehribon dadam ko'zlarida mehr bor dadam kamtar dadam xoksor dadam dada sizni yaxshi ko'raman o'ralgan dunyo tashvishlardan yaralgan dunyo ayta olmadim shu so'zni goho dada sizni yaxshi ko'raman ha
Har kimsizni o'ylasam hamki Mehringizga to'ymasam hamki Kimda quchib qo'ymasam hamki Dadasizni yaxshi ko'raman Quchog'ingiz bunchalar ham keng Jon bolam jonim bolam deng So'zlaringiz tillolarga teng Dadasizni yaxshi ko'raman Jon dadama mehribon dadam So'zlarida sehri bor dadam Kamtargina xokisor odam Dadasizni yaxshi ko'raman Maroq bilan qaraysizmi haqiqatda? Savob nimaligini bilasiz, shu yoshda bo'lsangiz ham gunoh nimaligini va bu narsalar ertaga sizga ajr olib kelishini ham bilasiz. Endi lekin biz farzandmiz, hali shu yoshingizda umringiz uzoq bo'lsin, xizmatlarni qilishga ulgurasiz. Eng menimcha azobni kattasini ona tortadi. Bildirib-bildirmi? Shunday emasmi onaxon? 10 ta bo'lsa o'rni boshqa deydi masalan. Qahramon onalarimiz bo'lgan 10 ta farzandlari bo'lgan, lekin har biri alohida-alohida barmoq menimcha. O'sha 40 ta bo'lsa qilig'i, 10 ta bo'lsa nimasi deganda, hammasini ham barim nimasi bor. Faqat shuni bolam yaxshi bo'lishini istorsam. Toshkentga oboramiz, juda bo'lmasa deb ham niyat qiluvdik. Yo, yaxshi, mana shu televizorda chiqqanlaring rosa yaxshi bo'ldi. Biz uchun ham, boshqalar uchun ham. Rosa yaxshi bo'ldi. Mana Xudoga shukr borib, bir oyda hali yuragimiz bir oy bo'lishini yuragimiz ezilib kutdik-da. Hali nima bo'lar ekan? O'zgarish bo'larmikan, bo'lmaymikan? Nima bo'lyapti desam, rosa necha kunda ham aya chap oyog'im qo'yib yubordi dedi. 12 kunda. 12 kunda nima qildi? Ana shu rayhon mazlaring rosa ham kuchli narsa ekan. Mana shuni oyog'ini tagidan nima qilib bolasi surtib massaj qildi. Xudoga shukr mana o'zgarib borib ko'rinib yana olib kelib mana davom ettiryapmiz. Sizni turmush o'rtog'ingiz vafot etib ketishgan. Vafot etib ketishgan. Qaysi o'g'illarni ko'proq suyardilar? Endi baribir bo'ladi. Hammalarini. Hammalarini. Hammalarini yaxshi ko'rishardi. Barilari bir-biridan mehribon edi. Farzandlarni ko'p yaxshi ekan. Baribir mana aka-ukalar ham hozir kadr otida turishibdi. Qarashadi. Bu farzand, ona Alloh taoloning bizga bergan ne'mati shu bevosita emas, bilvosita bizga ko'rsatgan mehribonchilik. Shularni qo'l orqali sizni demak parvarishlashgan, boshqa qilishgan odam bemor bo'lganda turli-turli bir falsafiy mushohadalarga boradi-da. Qanday bir hayotingizda tubdan o'zgarishlar qilishga bel bog'ladingiz? Agar tamomini oyoqqa turib ketsangiz. Men Xudo xolasa haqiqatan oyoqqa turib ketadigan bo'lsam, qancha onamni xodiga chiqdim. Ananın kadri elbette bilinadi. Bunga ham imkoniyatimiz bor. Demak, o'sha doktor Ali choyini xarid qilib, shunchaki xarid qilib harakat qilyapman. Nasib. Xudo nasib qilsin, loy. Kuch-quvvat bo'lsa, harakat qilsa, harakat bilan olib boriladi. Asilbekni masalan kelajagini qanday ko'ryapsiz? O'zidan so'rasangiz, hayot maqolani aytib berish mumkin, nimagaki u ham o'ziga yarasha fikri, o'ziga yarasha maqolari bor. Marhamat, orzularingizni aytib bersangiz Asilbek. Orzularim bu bilan dadam hojiga jo'natish. Ana. Sizni ham demak, qilmoqchi bo'lgan vazifangizni Asilbek bo'yniga olyapti. Ungacha borib kelsalaring, mana umraga borishlaring mumkin. Undan keyin nasib bir emas, bir necha bor borish nasib qilsin. O'sha yerlarda bir-birlaringizni duo qilinglar. Bizni ham duo qilinglar. G'oyibona albatta. Mazlumni, musofirni hamda bemorni duosi ijobat, mustajob deyishadi-da. Albatta. Onani farzandga qilgan duosi va g'oyibona birodarni birodarga qilgan duosi. Shu sizlarni duolaring bilan qolgan bemorlar ham tuzalib, shifo topib ketsa. Bizni ham shu ishlarimizga yana o'sha ko'pdan ko'p dardlarni shifo topilishiga sizlar duo qilsalar, biz xursand bo'lamiz. Qo'shimcha ko'ngillaringizda tilaklaringiz, niyatlaringiz bo'lsa, marhamat. Tilaklarimiz
eng birinchi mana shu doktor doktor Ali nimalarini ishlari bundan darajada yana rivojlanaversin. Kecha kuni Qoraqalpog'istonlik nima juvon rosa gapirishdi. Xorazmlik ekan. Televizorda ko'rib xursand bo'ldik. Ha shunaqa insonlar bitta ham qolmasin, kasal odam qolmasin. Hammalaringda ishlaringa rivoj bersin. Onadonlaring tinch, totuv bo'lsin. Topganlaring faqat yaxshilik kunlariga bo'lsin. Mana bizni yo'qlab kelibsizlar, Alloh sizlarni yo'qlab, qo'llab-quvvatlab, bundan ham nimalaring balatroq bo'laversin, martabalaring iloyi. Hurmatli teletomoshabinlar, biz ko'rsatuvimizni yana yakunlaymiz, lekin inshaalloh bizni oldinda yana ko'plab shifo topgan bemorlarimiz kutib turishdi. Ular bilan biz sizlarni tanishtirishda davom etamiz. Ungacha esa o'zingizni ehtiyot qiling.